Modomiki bobongiz buni sizga qoldirgan ekan, bunga qarshilik qilishga haqqilari yo'q. Yangam aka, ketdikmi? Xo'p bo'ladi, xonim, marhamat. Uni asrab olishdan maqsad ham qalin pul edi. Endi o'zi bilan olib ketyapti, bir tiyin ham bermadi. Yaramas qiz tuzimizni yeb tuzlig'imizga tupurdi. Bilganimda 7 yil oldin ochdan o'ldirardim. Undan ko'ra kasalxona va villani o'ylang. Ularni sotib yubordik-ku. Qanday qaytaramiz? Shu oilasi shusiz ham bizdan shubhalanyapti. Qarib bermay ko'ring-chi. Marhamat, xonim. Xush kelibsiz. Ufotinchi, nihoyat ko'rishamiz. Bu hayotda hammasi yaxshi bo'ladi. Fu janoblari, qallig'ingiz villaga yetib keldi. Xo'jayin sizni chaqiryaptilar. Otamchi? Otangiz ham bugun villaga keldilar. Siz va Mishi o'rtasidagi to'yga qarshilar.